السلام عليكم. بوز لكي كاكوز يوغا قدام علمات بيرمان كاكوز وزا اسق والكلار تاوساد يا ميوة بولب كاكوز تراختن بوي بلان ميوة سيغب أولناد بوه جايب محصولاتنا قرطب سووق سقش خال يولي بلان خالود ناجيم يولي بلان أجرتب أولناد بوند يوغ وزنين بارج فايدالي خصوصيات لارنا ساقلاب قولاد ونين تركيب دا فيتامين لار ميكرو إليمنت لار طبيعي أنتيوكسيد لار وزنبروغ لار بلان كوراشوچ مدد لار موجود ozish uchun ajoyib vositalardan biri hisoblanadi. Zamburug' va bakteriyalarga qarshi kurashish xususiyatiga ega, sochni oziqlantiruvchi samarali vosita, bitlash muammosini bartaraf etadi, shikastlangan sochni davolaydi, yurak faoliyatini yaxshilaydi, barcha teri turlari uchun yaxshi namlantiruvchi vosita, immunitet tizimini kuchaytiradi. Kokos yog'i o'zining bir qancha foydali xususiyatlari bilan inson organizmi uchun juda foydalidir. Unda yuz terisi va soch parvarishida keng qo'llaniladi. Shuningdek, unda ba'zi teri kasalliklarida va oshqozon-ichak kasalliklarida ham keng qo'llaniladi. Kokos yog'ining foydali xususiyatlari barcha terilar uchun mo'ljallangan, hattoki unda bolalar ham foydalanishlari mumkin. U eng quruq terini ham yumshatadi va kerakli suyuqlikni saqlab qolishga yordam beradi. Qariyotgan teri ham kokos yog'ida mavjud bo'lgan vitaminlarga juda katta talab sezadi. Tarkibida kokos yog'i mavjud kremlardan foydalanib, yuzdagi husnbuzarlardan xalos bo'lish mumkin. Shuningdek, u tizza, tirsakdagi qavariq terini ham davolaydi. Uning yordamida uy sharoitida peeling tayyorlash mumkin. Kokos yog'i bir necha yilgacha saqlash mumkin, faqat xona haroratida yoki muzlatkichda. Uning bir necha marotaba muzlatib eritish mumkin. Bunda o'zining foydali xususiyatlarini hech ham yo'qotmaydi. Kokos yog'i soch uchun ham juda foydali. Kokos yog'idan kerakli miqdorda kundalik foydalanadigan shampunizga qo'shsangiz, sochingiz mayin va go'zal ko'rinishga ega bo'ladi. Kokos yog'ini sochlarda qo'llanishi uchun sochda yuvib tashlash qiyinchilik tug'dirmaydi. U quruq rangni yo'qotadigan gullagan sochlar uchun mo'ljallangan. Kerakli miqdorda kokos yog'ini ilitib, sochning butun uzunligi va uchlariga suring. Faqat ildiziga emas, surtib chiqilgandan so'ng bir necha daqiqadan so'ng suv bilan yuvib tashlang. Bu muolaja har kuni takrorlanib turish yaxshi natija beradi. Kokos yog'i bolalarda qo'llanilishi mumkin. Yosh bolalarning terisi alohida muolajalarni va alohida vositalar talab etadi. Kokos yog'i bolajonlar terisi uchun ajoyib vositadir. Lekin uni shundayligicha bolalar terisiga surtib bo'lmaydi. Buning uchun maxsus kremlar tayyorlab surish kerak va albatta miqdoriga katta ahamiyat berish kerak. Uy sharoitida kokos yog'idan tayyorlanadigan niqoblar bilan bolalar terisidagi har qanday kesmalarni davolash mumkin. Yog' qayta tiklash xususiyatiga ega bo'lganligi sababli teri tug'malarini tezda tiklaydi. Kokos yog'idan foydalanishi taqiqlangan holatlar mavjud. Kokos yog'i gipoallergen bo'lgan, undagi barcha teri sohiblari foydalanishlari mumkin. Hattoki juda ham ta'sirchan teri egalariga ham mumkin. Lekin unda shundayligicha yog' ko'rinishida foydalanishi mumkin emas. Unda albatta niqoblar, kremlar tayyorlab foydalanish mumkin. Homilador ayollar laktatsiya davrida foydalanish mumkin emas. Ba'zida bu yog'dan oshqozon-ichak faoliyati buzilgan bemorlar tavsiya etiladi. Lekin shifokor bilan maslahatlashmay turib, bu yog'ni o'z oshimchalik bilan ichish mumkin emas. Ushbu mahsulotimizni Banafus saytidan yoki 95 kodli 177 0005 telefon raqamlari orqali topishingiz mumkin. Keyingi videoroliklarimiz orqali boshqa tabiiy mahsulotlarimiz haqida tanishtirib boramiz. Podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.